أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bo'yniga tatuirovka organi uchun endi meni hurmat qilishim kerakmi? Yoki har kun sportzalga borib kachatsa qilayotgani uchunmi? Brekta razborlarga borgan o'zicha o'g'liga to'g'ri keladigan tor futbolkani kiyib olgan, ko'kraklari futbolkadan chiqib ketgani uchun men uni hurmat qilishim kerakmi? Shuncha qo'qaslarmi insonlardan? Yoki qo'llari biroz qalin bo'lgani uchun qo'qaslarmi bulardan? 60,000-70,000 ko'kidan turadigan mashinaga minib olib, "Ha, biron gaplaring bormi?" deb maqtanadi o'zicha. "Ey inson, sen kimsan o'zi? Qayerdan kelding? 100 yil oldin qayerda eding? Sen umuman yo'q eding-ku." Alloh aytibdi, "Sizlardan hatto asar ham yo'q edi," deyapti. "Sen umuman yo'q eding. Bugun maqtanib yuribsan." Seni boshlanishing bir tomchi nutfadan bo'lgan. Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarini ko'ribdilar, Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib, shunda qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. "Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling," degan ekan. "Ey Parvardigor, san bilan ko'p gaplashdim. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan, Parvardigor?" degan. Xudoy taolo, "Ey Muso, siz erta bilan uyingizdan ko'chaga chiqib ketganingizda, Parvardigoro, Muso o'g'limni o'zingga omonat topshirdim. Yo'ldagi ofatlardan, yomonlardan asragin, bag'rimga salomat keltirgin deb duogo'yingiz bor edi. Mana shu duo sababidan sizni ko'p shikastlardan saqlayotgandim. Bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling deb ogohlantiryapman," degan ekan. Ilohiy kitoblardan Tavrotni qo'llariga qabul qilgan zot onani duosiga muhtoj ekan. "Sizni bizlar kimmiz endi payg'ambarni oldida? Yo sizni bizlar muhtoj emasmizmi ota-onani duosiga, birodarlar?" Qachon sen bu qabrga kirganingda yaxshi amallar qilishlikni orzu qilib qolasan, hattoki bir tasbih aytishni orzu qilasan. Toki qachon ulardan biriga o'lim kelganida, "Parvardigor, meni yana hayotga qaytaringlar, shoyatki tark qilgan narsamda solih amal qilsan" der. Yo'q, albatta bu quruq so'z bo'lib, u aytuvchi xalos, ularning ortida to qaytadiriladigan kunlarigacha to'siq bordir. Bu so'zlar foyda bermaydi. Bu so'zlar sen aytadigan so'zlar xalos. "Parvardigor, meni yana hayotga qaytaringlar." Bu so'zlar ham yordam bermaydi. Shunday ekan, oxirating uchun, bu qabr jannat bog'laridan bir bog' bo'lishligi uchun, do'zax chuqurlaridan bir chuqur bo'lmasligi uchun amal qilib qol. Ey Alloh, bu videoni tarqatganning, uni tarqalishiga yordam berganning, uni ko'rganning va uni yozishga yordam berganning qabrlarini jannat bog'laridan bir bog' qilgin.
Güran bağırdığını götür mü andayla bol atat da. Liboyuğa çıkıverim. Öyle amkı sen kimge çıkarsın? Çık cenimazın üstüne çık. Rinkan çıkan, boyuğa çıkan, erkek bozuş kere. Erkek bozuşan çık cenimazın üstüne çık. Kanca saat duralarsın cenimazın üstünde. Canın çık balat ko ha? Peygamber ışınlığı erkekle. Namazga turgantan butları şişip getirdiler. Namazga turgantan tanga tip getirdiler. Ana erkek. Çıksı cay namaz. Sen sanın turganga çıkalmaysın. Anan erkek baş gerek de. Peygamber oşan ayda kimge ibadatka sabır kıla turgan dene verilse bu dünya ahirettin baktululuğu verildir. Erkek baş gerek. Mankul işendim erkek ekensin. Geçinde çatkanda emlenin cevap çatınlatasın. Jürkan töşöge. Bağımdat болду азан айт дегенде ошону бүктөп ырга төрчү ошону. О эшиктин алдан жеңем көтөрүп калсын. А биздин эркек койгондо арыстан койгондо десин, э? Я дүнья ва раббил байт тафна. Ва раббил байт тафна. Ва раббил джина. مشمرينا هي الدنيا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. صدق الله العظيم. مسافر إيران كتماي خيانات بار يجي قنوات قلمجان أيال حاضر لي قزلار ده يقم متانات شنده فكرلار جي يتكلار خيال shunday xulosalar bermoqda hayot. Urushdan qaytmagan bo'lsa ham yori, sadoqati bilan ko'milganlar bor. Nafsini tiyganu nomini bulg'amay, o'sha davr qizlari oramizda bor. Onalarimizdir, bujonlar, ular kabi ibo, kipsayib borar. Ular qanoatning so'nggi ajdodi, ular oriyatning so'nggi avlodi. Haqiqiy bugungi kunni sahobasi bo'laman degan yigit internetda o'zini sinab ko'rsin. Telefon qo'lingizda mana. Yo u balo, yo baxt, yo u saodat, yo u shaqovat. Alloh sizni suratingizga qaramaydi. Alloh sizni kiyim-boshingizga qaramaydi. Alloh sizni jasadingizga qaramaydi. Qalbimizga va amallarimizga qaraydi. Nima amal qilyapmiz? Nima deyapmiz? Nima so'zlayapmiz? Qanday yuryapmiz? Qanday turyapmiz? Bu ko'zlarimiz Parvardigoringiz shunday mohir chevar zot, xiyonat qilgan ko'zlarni bilib turadi. O'z bilmaydi. Uyi ichida o'tiribman, hech kim ko'rmayapti. Otam ko'rmayapti, onam ko'rmayapti, ahli oilam ko'rmayapti deyapsizmi? Yo'q, ko'rmasa ham bilib qo'ying. U begona ayolga sub nazar bilan qarayapsizmi? G'iybat ixmosiga rozi bo'lib o'tirasizmi? Rizo ma'siyat ayni ma'siyat, Alloh ko'rib turibdi. Albatta uni farzandidan buzuq chiqadi. Nega? Buzilgan odamning har oni buzuq, orzusi, havasi, xayoli buzuq, ayoli chekinma aslo buzilgan odamning zamoni buzilgan. Ashhadu an la